Hammaga salom bolalar, sizlar bilan Derbi bola bugun videoda biza житель larni qidirishimiz kerak. Undan oldin siz videoga like bosing, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Unda biz житель larni qidiramiz. Ular aytishi bo'yicha men ularni topolmaskanman. Qani ko'ramiz. Agar men ularni topsam, ular menga pul bersa, ko'ramiz. 98, 99, 100. Житель lar, men qidirishni boshladim. Ye, брат imiz, qandaysiz? Ko'rib qoldik. Hozir yoningizga boraylik. Tepaga chiqib boramiz, pastda boramiz. Okay. What the fuck? Okay. Qani? Hop. Sakraymiz. Tushamiz. Qani? Oppa. Topildingiz-ku, брат. E, rostdan topildimmi? Yo'q, yolg'ondan topildingiz. A, mayli, nechinchi borib topildim o'zi? Birinchi. A, ularni boshqalari ham top. Yaxshi, mana ketyapman. Okay, брат imiz, sizni ko'rib qoldi endi. Oppa, tushdik. Qani? Ey, topilding, братишка. A, nima urasan? Urmasdan gapirsa bo'ladi-yu. E, topilding deyapman. A, nechinchi bo'lib topildim? Ikkinchi. Voy. Hop, mayli. Okay, ko'rishamiz. U mana yana bitta брат imiz mana bu yerda. Topildingiz, брат? Ha, rostdan topildimmi? Iye, nima ko'rmay turibsizmi? Ha, ko'rdim. Uraverma. E, hozir chapchaqingni chiqaraman. A, nechinchi bo'lib topildim o'zi men? Sen yo'q, siz uchinchi bo'lib topildingiz. Rostdanmi? Ha, rostdan. Ha, xo'p, mayli, ko'rishamiz. Yaxshi, okay. Ko'rishamiz. Okay, брат. Ha, yana kimlar bor ekan? Polizda yo'qmi hech kim? Nima uchun? Yey! Житель, брат, qanday bu yerda o'tirdingiz, ey? Qolib o'lib qolaveradi. Xo'p, mayli, siz topildingiz, men ketdim, nafas ololmay qolaman hozir. Aha. Nima balo, o'lmoqchimi? Bilmadim. Men bu uylarni qarab ko'ramiz. Okay. Verstak tagida yo'qmi ekan? Hozir olib ko'ramiz. Opana. Yo'q-ku. Yo'q-ku, bilib. O, mana qo'yib qo'yamiz. Nima yo'q uyda? Uyga berkinish yaxshi joy deb o'ylardim men. Men shaxsan o'zim uy tagiga berkinardim. Ularni meni uyimga kirishga дух etmaydi, shuning uchun kirib yurmayman. Брат imiz, voy, блин, do'stlar, hali o'tiribdi bu брат. Bularda hech qaysini дух i quduqqa tushib ketmaydi. Ha, yo'q. Aniq edi o'zi tushmasliklari. Uyning nomeri ham yo'q, kirib ko'raychi. What the fuck? Nima bu? What the блин, do'stlar. Sekin suramiz bu yerda. Bu nimalar, zumrudlar kimnikidan ekan bilmayman. Shu uylarni tekshirib ko'raylik. Bo'lishi aniq. Bunchasi bo'lishi kerak, aniq. Ochiq turibdi. Xo'sh, bo'ladi, menimcha bo'ladi. Obana. Житель, topilding. Ha, mayli. O'zing chiqarsan-a? Hop, mayli. O'zi chiqib olar, men nima ularni chiqarishim kerak. Endi oxirgi житель qoldimi shunda? Bilmasam. Ha, kichik житель qoldi shekilli. Hozir uylar qolib ketdi, shu tarafdagi shularni qarab chiqaman. To'xtanglar, sandiqlarni ham qarab ko'ray, chunki u kichkina sandiqqa bemalol sig'adi, kirib olishim mumkin. Hammasini bitta-bitta qarab chiqish shart va zarur deb o'ylayman. Video yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosing va kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Endi biz keyingi uy, what the fuck, uyning ichida loy nima qilyapti? Mayli. O, братишка lar, брат larda pul bor ekan. Yaxshi. Okay. Ye. Oy, братишка. Oy. Ha, topilding. Hop, hozir tushaman. Ha, men ketdim. Ha, житель lar, hammang центр ga, центр ga. Tez bo'l. Xo'sh, yigitlar, menga qancha bermoqchisizlar? Sen anavi uyda turgan zumradlardan ikkita zumrad olishing mumkin. Ha, to'g'ri aytyapti u. Biz ham qo'shilamiz gapiga. Okey, birolar. Mana-ku ishlamasdan ham pul topsa bo'lar ekan-ku. Hozir okey. Olamiz. Op. I op. I. Mana bo'ldi, oldim. Endi ana ularga aytib kelay. Men halol oldim, bildiram mana. Xo'sh, yigitlar, mana ikkita zumrud oldim. Men nimaga urasan? Mana bittasi. Menga nima? Olsang olaver. Xo'p, mayli, ko'rishamiz yigitlar. Ularni gapiga qaramasdan men ketaverdim-de. Mana ishonmaslikning oqibati shunday bo'ladi. Hammaga xayr bolalar, sizlar bilan Gerbi bo'ldi. Bu video yoqqan bo'lsa videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Sizlar bilan Gerbi bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.